Ko'rib guvohi bo'lganingizdek, video tasvirida voyaga yetmagan maktab o'quvchisi Navoiy shahri ko'chalarida Damaz rusumli transport vositasini boshqarib ketyapti. Fuqarolar tomonidan tasvirga olingan holat ijtimoiy tarmoqlarga joylanib, turli izohlar va muhokamalarga sabab bo'ldi. Kimdir bolaning o'zini tutishi va mohirona boshqaruviga qoyil qolgan, kimdir esa unga mashina kalitini ishonib topshirgan kattalarni tanqid qiladi. Demak, uning rul boshqaruviga o'tirganiga ko'p bo'lgan. Nima bo'lganda ham bu xatti-harakatni hech bir izoh bilan oqlab bo'lmaydi. Navoiy viloyati Ichki ishlar boshqarmasi, jamoat xavfsizligi xizmati, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi xodimlari tomonidan avtomashina egasi hamda voyaga yetmagan haydovchining shaxsiga aniqlik kiritildi. Ma'lum bo'lishicha, holat joriy yilning 7-aprel kuni sodir bo'lgan. Mashina esa yigitchaning otasiga tegishli. Keyin singlim mashinani minib ketdi bozorga. O'g'ilcha bilan. Keyin bobay mazalar qochib qoldi. 73 yoshgina. Şimdi madem tez kilitlen dedim, bu amasız uzakta mı geldim, maşınımı mı kiyeyim? Bunu özü aydıp kilitledi, öyle gelmiyordu ama sinirim tez kilitli gelmem, ama imlan da gelmem, şarpı özü mü kiyeyim. Yaşı kalat mı mıydı, yani maça boya gitme geldim. Bu katta adamlar da işte hata kılı yaptı. Öyle gavucum, arka kalat bile şümkün, avarya bile şümkün, kimdir uğraş şümkün, kimdir kilip uğraş şümkün. Geldi, amayın kan degen paytım. Bu amam qolib ketdilar bozorga, men aytib keldim dedim. Aytdim, notarius qilibsan o'g'lim. Har bir vaziyat bo'lishi mumkin-da. Yoki kimdir turtishi mumkin, yoki kimdir kelib senga urishi mumkin-da. Shunaqa holatni men bildim ijtimoiy tarmoqlarda ko'rgandan keyin. Bu endi takrorlanmaydi bunaqa holat. Gay xodimlar mana tushuntirdilar bizga. U qaytib takrorlanmaydi bu holat. Men ham pushaymonman. Holat takrorlanmaydi. O'zim ham qo'rqib qoldim ko'rib. O'g'lining taqdiri bilan qiziqmagan otaning xulosa chiqarishi uchun bu voqea yetarli bo'ldi nazarimda. Ammo bu kabi bee'tibor ota-onalar o'z boshimcha farzandlarini vaqtida koyib, qattiqqo'lroq bo'lsalar maqsadga muvofiq bo'lardi. Haydovchilik guvohnomasiga ega bo'lmagan qolaversa, tajribasiz va o'quvsiz o'smirlarning qo'liga avtomashina kalitini ishonib topshirish esa ko'p hollarda ko'ngilsizlik bilan tugagan isbotlangan. Telefon qildi. Ama yine motion tez aytib kelsin bu oyun mazalar yo'q dedilar. Keyin haydirimni telefon qildim ama ko'tarmadilar. Keyin o'zim shu mana shu yangi bozorda o'g'day tsengadaydi. Motion. Shuni chiqarib o'zim ana qilib bordimda. Daramdan ham gap eshitdim. Daram ham gapirdilar. Qaytib takrorlanmaydi. Endigina velosiped boshqarish yoshiga yetgan o'quvchi yigitchaga yo'l harakati qoidalarini puxta o'rganib, maxsus haydovchilik guvohnomasini olgandan so'nggina avtoulov boshqarishiga ruxsat etilishi tushuntirildi. Umid qilamizki, olib borilgan suhbatlar va tushuntirishlar har ikkala tomon uchun ham manfaatli bo'ldi.